Assalomu alaykum, hurmatli Uzar kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men ismim Lazbek. Ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan samosvallar narxini ko'rsataman. Aytib qo'yayki, ushbu samosvallar hammasi yangilari, ya'ni rastamoshka qilingan, hammasi O'zbekistondan sotilibdi. Ya'ni oldingi videolardan so'rayotsizlar, chakman samosvallar rastamoshka bo'lganmi yoki yo'qmi? Ular hammasi rastamoshka bo'lgan. Eng mana aytayotgan narxlar hammasi oxirgi narx. Undan ziyodi bo'lmaydi, pastda albatta bo'lishi mumkin. Chunki O'zbekistonda aytilgan narxda past tushirib olish, bu manimcha bevoq bo'lmasa kerak. Qani demak boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar O'zbekistondan samosvallar narxi. Mana keyingi samosval talablaringizga binoan absolyutni yap-yangi Hova 2020 yil ishlab chiqarilgan probegi 0 narxi 56 ming dollar, telefon nomerlari 99lik 022 09 90. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor albatta. Salafanlar bilan mana sizni kutib turibdi. Agarda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, telefon nomerlariga telefon qiling albatta. Qolgan informatsiyalarni so'rashlaringiz mumkin. Mana keyingi Hova 2018-yil ishlab chiqarilgan 55 ming kilometr yurgan. Narxi 29.900 dollar, euro 2. Telefon nomerlar 91lik 478 74 75. Mana keyingi samosval Kamaz 2019-yil ishlab chiqarilgan 9 tonnalik 5000 kilometr bor yog'i yurgan. Narxi 460 million so'm. Telefon nomerlar 97lik 303 02 96. Holati yaxshi, xarajati yo'q albatta. Agarda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, telefon nomerlar telefon qilinglar. Agarda nomer noto'g'ri desa, kommentariyada yozinglar albatta. Chunki hamma nomerlar proverini men o'zim nima qilib yozaman. Mana keyingi samosval, ya'ni tigach, pritseplik narxi 750 million so'm. Ushbu tigachni Kams 2015-yil ishlab chiqarilgan, 300 ming kilometr yurgan. Narxi 750 million so'm. Yana bir bor aytib o'taman. Telefon nomerlar 93lik 966 00 90. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor. Mana keyingi samosval Dongfeng 10 tonnalik absolyutni yap-yangi avtosalondan sotuvga qo'yilgan. Narxi 37 ming dollar, telefon nomerlar 97lik, 99lik 570 81 22. Absolyutni yap-yangi 10 tonnalik Hova Dongfeng. Nomi ham buni qiziq ekan albatta. 10 tonnalik. Mana keyingi Hovalar nazakaz olib keladi ushbu firma. Bu ham zo'r varan deb o'ylayman. Narxi 40 ming dollar, telefon nomerlar 99lik 358 23 56. Agar sizga любой bitta Hova kerak bo'lsa, shuni telefon qilasiz, akadiz shundan keyin ofisda aytadilar, borasiz, ofisdan polni dogovor tuzasizlar i 10 kunning ichida ushbu Hovani sizga chetdan olib ketirib berishadi. 40 ming dollarning ichiga rastamoshkasi ham hammasi kiradi, hamma dokumentlar bo'ladi. Mana keyingi samosval man 2010-yil ishlab chiqarilgan ushbu samosval, probegini ayta olmayman chunki yozilmagan ekan, uzr. Narxi 45 ming dollar, telefon nomerlar 94lik 610 61 09. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor ushbu man samosval. No, normal состояние. Mana keyingi samosval Chakman yangi modeli 2020-yil ishlab chiqarilgan, tayyor O'zbekistondan sotuvga qo'yilgan. Narxi 698 million so'm, telefon nomerlar 99lik 876 0110. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polnisi ishga tayyor ushbu Hova, ya'ni Chakman. Mana keyingi samosval man 26280 modeli 2012-yil ishlab chiqarilgan, 241 ming kilometr yurgan.
Narxi 28 ming dollar. Telefon nomerlari 99lik 557 58 70. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Pol ustu ishga tayyor. Metan o'rnatilgan pol komplekt. Mana keyingi Samsung ham 26280 modeli, xuddi o'sha modeldan 2013-yil ishlab chiqarilgan, 140 ming kilometr yurgan. Narxi 350 million so'm. Telefon nomerlari 99lik 686 0009. Holati yaxshi, ko'p minilmagan ushbu samosval, ya'ni olib qo'yilgan ham desak bo'ladi, chunki 140 ming kilometr bu вообще hech nima. Mana keyingi samosval man TGS 40400 modeli, 2013-yil ishlab chiqarilgan, 217 ming kilometr yurgan. Narxi 420 million so'm. Telefon nomerlari 90lik 148 0444. Holati yaxshi, xarajati yo'q. Polisi ishga tayyor. Hozir ham ishlab turibdi ushbu samosval. Mana keyingi samosval man absolyutni yap-yangi, kreditga ham beriladi, variantga ham beriladi. Telefon qilib so'raysizlar o'zingiz podrobnosti. Narxi 612 million so'm. Telefon nomerlari 91lik 192 81 11. Yillik 12% bilgan informatsiyam shu. Mana keyingi samosval KAMAZ 2007-yil ishlab chiqarilgan. Buni ham kommentariyada yozasizlar. Kilometrajini ayta olmayman, chunki 2007-yil bu вообще yozilmagan. Narxi 27 ming dollar. Telefon nomerlari 99lik 766 0941. Holati yaxshi, xarajati yo'q, polisi ishga tayyor. Hozir ham ishlab turibdi ushbu samosval. Mana hurmatli uzatkalarning obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rdingizlar, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bittagina alangali like bilan poddershka qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman, ismim Lazbek. Xayr, ko'rishguncha. Ahda. Agarda siz uzatkalarning mehmoni bo'lsangiz, shundaygina pastga tushib, uzatkalarning obunachisi bo'lishingizni so'rab qolardim. Poddershkalaringiz uchun kattakon rahmat akajonlarim. Sizlarni poddershkalaringiz har doim bitak oqlashga harakat qilaman albatta. Xayr, ko'rishguncha. Jonoxlash ko'rganingiz uchun kattakon rahmat.